Oyi, что-то tomog'im og'riyapti-da. Bugun maktabga bormasam bo'ladimi? Voy bolam, tinchlikmi? Bo'ldi, yotib uxlagin, man senga dori darmonlarni olib kelaman, xo'pmi? Oyi, manimcha u kasal emas u. В смысле kasal emas? Borsan, o'qishingga bor. Yot, bolajonim, yot. Xo'p, oyi. Тварь. Oradan 4 soat o'tdi. Sen mani aldaganingni bilgandim. Stop! Sen yana uzun tezkordan ovqatdan zakaz qilvordingmi? Да, uzun tezkorda hozir 1+1 aksiyasi ketyapti. Men o'shaning uchun ham san yo'qligingda Oqtepa lavashchi buyurtma qildim. Man hali aytib beraman oyimni aldaganingni. Oyim sanga ishonmaydi, chunki ular mani kasal deb o'ylayaptilar. Тварь!